Assalomu alaykum Sezam TV podpichiklari. Bugun 6-iyul. Dollar kursi 1016, 1020 gacha. Rubl 145, tanga 25. Mashinalar tozalashma boshlandi buni. Ha? Reydlar boshlandi. Bizim keksiyonu başla verdiler Uğur'u, pazarlı komandası var. Maşınlar da kuvvetliler birini de garantin canlanmadır. Esvetleri dezinfekse kuvvetli, minisela kuvvetli maşınlar da. Yollarda yük taşı batırır mesela. Thank you.
Bugundan boshlab karantin qoidalari kuchlantirmoqda dedi. Yo'llarda militsiyalar elib mashinalar harakatini to'xtatmoqda. Beruniy tumani qizil hududga o'tganligi sababli karantin qoidalari kuchaytirildi. Karantin talablariga rioya qilgan holda harakatlanish vaqti ertalab soat 7 dan 10 gacha, kechki soat 17 dan 20 gacha belgilangan vaqtdan tashqari ruxsatnomasiz avtomobil boshqarish taqiqlanadi deb yozilgan ekan. Yo'lda o'z milli gvardiyachilar ham to'xtatib, mashinalarni haydab o'tdi. Mashinalarni haydab o'tdi.